Hadis-i şeriflerde geledi. Yer dedi bütün boyligini taşkarıya çıkarıp koyadı. Hamma boylik turgan bo'ladi dedi. Odamlar borib turib qarasharkan. Qarab turib afsus qilar ekan odamlar. Nimaga desa? Bu bironta bir tiyinini olib kela olmayapmiz bu dunyoda, bu oxiratga. Hammasini yer yuzida bor xazina boylikni Alloh taolosi shunday yer ustiga chiqarib qo'yadi deydi mahshar maydonida. Odamlar borib turib qarasa hamma narsasi turibdi. Birortasini olib keta olmagan. Ololmaydi ham. Kerak emas oxiratda. Ertaga qiyomat tongida bu dunyodagi na mansabimiz, na obro'yimiz, na topgan pulimiz bizga foyda bermaydi. Foyda bermaydi. U yerda faqat yaxshi amallar hisob-kitob qilinadi. Bir savob yetmayotgan bo'lsa, puldan olib chiq, puldan olib kel deb turib to'ldirib ola olmaysiz endi uni. Gunoh bo'layotgan bo'lsa, aybdor bo'lib turgan bo'lsangiz, sekingina uydagi nimadan olib chiqqin endi ozgina, shunaqa bo'lib qoldi. Ishni bitirib yuboraylik deya olmaysiz. Iloji yo'q uni. Turibdi endi shu dunyo. Shunda odamlar aytar ekan. Alloh taolo ham aytar ekan. Ey bandalarim, farishtalarga aytar ekan, o'lchaylarchi qancha? Hammasini o'lchasa, o'lchab chiqib Alloh o'zi biladi, lekin qolganlarga bir endi jazo. Jazo bo'lishi uchun, ya'ni dunyoda yaxshi yashaganlar o'sha kuni xursand bo'lishligi uchun shuni deb yashaganlar afsuslanishni boshlash uchun farishtalarga buyuradi. O'lchaylarchi qancha? Farishtalar ham o'lchab ko'rib turib, "Ey Robbimiz, ha. Birinchi yer yuzini yaratganingda qancha narsa turgan bo'lsa, o'shancha narsa turibdi ekan" deydi. Shunda aytarki Alloh taolo, "Ey bandalarim, bir tanga ham olib kela olmasizlar. Shuni deb bir-biringiz bilan urushganmidingiz? Shuni deb aka-uka teskari bo'lganmidingiz? Shuni deb bir-biringizni molingizni o'g'irlaganmidingiz? Shuni deb bir-biringizga ozor bermadik, berganmidingiz?" derkan. Demak, hammasi qolar ekan. Bu qoladigan dunyo uchun yashash o'zi oqilning ishi emas. Shuning uchun oxirat uchun yashang, dunyoni ham tark qilmang bu qoida. Dunyo uchun yashab turib oxiriga kelganda endi savobim bo'ladi demang. Bu musulmonning qoidasi emas. Musulmonning qoidasi emas bu. Endi shunday ekan, Allohning payg'ambari eslatadi. Qur'on eslatadi. Moslashib qolmang, yopishib qolmang. Ketadigan kuningizni eslang derdi. Shuning uchun payg'ambar kelgan, shuning uchun Qur'on kelgan. To'g'ri, birov yotib oldi, ibodat qilib yotamanman deyapti. Uni o'zini xohishi mayli, lekin shariat aytadiki, din aytadiki, tur, kasb qilgin. Bu dunyo sabablar uchun yaratilgan deydi. U 100 tadan bitta chiqadi. 1000 tadan bitta chiqadi.